Tariq tumani Jo'rak mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan fuqaro Damas rusumli avtomashinasini tegishli hujjatlarsiz spirtli ichimlik ichib boshqarganlik holati yuzasidan o'ziga nisbatan to'plangan hujjatlarni sudga yubormaslik va qonuniy chora ko'rmaslik evaziga Rishton tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi inspektoriga 300 AQSh dollari miqdorida pora taklif qilgan. Xodim esa unga harakatlari jinoyat ekanligini, qonuniy javobgarlikka sabab bo'lishini tushuntirishiga qaramasdan fuqaro harakatlarini davom ettirgach, rahbariyatga bildirgi bilan murojaat qilgan. Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro 300 AQSh dollari miqdoridagi pulni bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyo bilan ushlandi. Toshloq tumanida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan fuqaro esa Spark rusumli avtomashinasini mast holda boshqarganlik holati yuzasidan o'ziga nisbatan to'plangan hujjatlarni sudga yubormaslik va qonuniy chora ko'rmaslik evaziga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'muriy amaliyot guruhi inspektoriga 400 AQSh dollari miqdorida pora berishga urinadi. Xodim esa uning niyatidan qaytarib, ushbu harakati jinoyat ekanligini bir necha bor tushuntirishiga qaramasdan, u o'z harakatlarini davom ettirgach, rahbariyatga bu haqda xabar beradi. Murojaatga asosan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu fuqaro ham 400 AQSh dollarini pora sifatida bergan vaqtda ushlandi. Yuqoridagi holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.